Инсон хотыра билан тирик, қадр билан улуғдир. Ўзбек халқи ватани, юрт фаровонлиги, тинчлиги йўлида жонини фидо этган фарзандларини ҳеч қачон унутмаган. Байрам муносабати билан Тошкент шаҳар ички ишлар бош бошқармасида бўлиб ўтган тадбирга ички ишлар органлари фахрийлари ҳамда хизмат бурчини адо этишда ҳалок бўлган ходимларнинг оила аъзолари таклиф қилинди. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida xotira va qadrlash kuniga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Bayramga ichki ishlar organlari faxriylari hamda xizmat burchini ado etish vaqtida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolari taklif qilindi. Dastlab mehmonlarga bosh boshqarma axborot multimedia markazi faoliyati tanishtirildi. Xodimlarga yaratilgan sharoit, xalq bilan ijtimoiy tarmoqlar orqali o'rnatilgan ochiq va shaffof muloqot haqida axborot berildi. Shundan so'ng faxriylar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi shon-sharaf muzeyiga tashrif buyurishib, maxsus eksponatlar va poytaxt ichki ishlar organlari tarixi bilan yaqindan tanishishdi. Xizmat paytida vafot etgan xodimlarning poyiga gul qo'yishib, hurmat bajo keltirishdi. So'ng tadbirning rasmiy qismida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i fashizm ustidan g'alabaning 76 yilligi bilan tabriklab, o'zbekistonliklarning g'alabaga qo'shgan hissalari katta bo'lganini qayd etdi. Urushdan qaytib, tinchlik davrida ichki ishlar organlarida xizmatni davom ettirganlarga alohida minnatdorchilik bildirdi. Tadbir ishtirokchilari halok bo'lgan hamkasblarini xotirlashdi. Ichki ishlar organlari faxriylari ham so'zga chiqib, tadbir ishtirokchilarini bayram bilan tabriklashdi. Tadbirning badiiy qismida bosh boshqarmaning iqtidorli va yosh xodimlari ishtirokida urush yillarida o'zbek xalqining irodasi, mehnatkashligi, vatan uchun qilgan xizmatlarini aks ettiruvchi spektakl namoyish etildi. Tadbir Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi shaxsiy tarkibi tomonidan tayyorlangan konsert dasturi bilan davom etdi. Kuy va qo'shiqlarda ona vatanni, tinchlik va osoyishtalik, mard va jasur oliy janob xalqimizni tarannum etuvchi so'zlar yangradi.